Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Qarshi shahrida sport murabbiyi Elbek Rahimovning qotilligi yuzasidan matbuot anjumani tashkil etilmoqda. Unda Oliy sud raisi Kozim Komilov, bosh prokuror Nig'matulla Yo'ldoshev va ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov qatnashmoqda. Barcha so'zga chiqqanlar jinoyat bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlar berishdi. Ichki ishlar vazirining aytishicha, jinoyatning tashkilotchisi hisoblangan Zuhriddin Boymirzayev 18-avgust kuni 17:05 da Chiroqchi tumanidagi yashiringan joydan ushlangan. U jinoyat sodir etilgan kunda yashiringan. Ichki ishlar vaziri hozir barcha jinoyat ishtirokchilari qamoqqa olinganini ma'lum qildi. Po'lat Bobojonovning aytishicha, jinoyat sodir etganlarning 2 nafari voyaga yetmagan va jinoyat ishtirokchilarining deyarli barchasi notinch oila farzandlari bo'lgan. Xususan, Boymirzayevning otasi o'z ukasining xotinini o'ldirib, qamoqda o'tirgani aytildi. Shuningdek, Boymirzayev qotillik tashkilotchisi bo'lgan boshqa bir yigit bilan bir uyda yashagan. Bosh prokuror Yo'ldoshovning aytishicha, jinoyat sodir etilgan joydan pnevmatik to'pponcha o'qi topilgan. Shuningdek, gumonlanuvchilarning mashinasidan to'pponcha topilgan. Amerikada istiqomat qiluvchi jurnalist, huquqshunos va aktyor Otabek Mahkamov og'ir xastalikka yo'liqqanini ma'lum qildi. Uning aytishicha, iyul oyida belini shamollatib qo'yganligi sababli yurishga qiynalgan edi. 1-avgust kuni o'z uyimda yurishga harakat qila turib, zinadan yiqilib tushdim. Shu kuniyoq meni Nyu-York gospitaliga olib borishdi va belimga operatsiya qilishdi. Hozircha yura olmaganligim sababli men maxsus reabilitatsiya markazidaman. Bor gap shu, qadrli do'stlar. Mendan xijolat bo'lmanglar. Xudoning yordamida sizning duolaringiz va shifokorlarning harakatlari bilan oyoqqa turishga va bu sinovdan ham yorug' yuz bilan o'tib olishga harakat qilaman. Sizlardan bitta iltimosim bor. O'z joydan tura olmasdan yotgan qarindoshlaringiz yoki tanishlaringiz bo'lsa, ulardan albatta xabar oling. Hurmat bilan Otabek Mahkamov. Ushbu postdan so'ng bir necha kunlardan so'ng Otabek Mahkamov yana bir post joyladi. Va shunday dedi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Afsuski, kecha ahvolim ancha yomonlashgan edi, lekin bugun yaxshiman. Kun davomida meni ham duolar, ham tibbiyot bilan davolashmoqda. Duolaringiz va e'tibor uchun rahmat. Hurmat bilan Otabek Mahkamov.